Ko'k rangni ko'ra olmaydigan hayvon. Qanaqadir qushmi? Yo'q, hayvon. Delfinmi? Uy hayvoni. Mushuk. Yo'q. It. Yo'q. Sichqon. Sigir. Inson sochi oyiga o'rtacha qancha o'sadi? Oyiga 2 santimetr o'sadi. 1,5 santimetr o'sadi. Sal ko'p. Qaysi hayvonning yuragi boshida joylashgan? Yuragi boshida. Delfin emas. Sakkiz oyoq. Yo'q. Toshbaqa. Qisqichbaqa. Ha. Ikkinchi jahon urushi qachon boshlangan? Og'ir. Yo'q, tarixga yo'qman. Bilaman. 1939 yil. To'g'ri, 1939-yil. O'zbekiston sobiq Sovet Ittifoqi tarkibida qanday davlat edi? O'zbekiston sobiq Sovet Ittifoqi davrida O'zbekiston SSR Mustamlaka davlat hisoblanadi. Mustamlaka davlat. Tuxumbarak qaysi viloyat taomi? Xorazm. Xorazm. To'g'ri. 8 karra 9 nechi? 72. 72, to'g'ri. O'zbek tilida nechta zamon bor? 3 ta. 3 ta. To'g'ri. Birinchi o'zbek romani qaysi? O'tgan kunlar. To'g'ri.